Assalomu alaykum do'stlar, tag'in mana bu mashina bozorimizning ikkinchi bo'limi. O video telefon to'lib qolib tur hozir. 9 dekabr 2021 yil. Mana boya shu yoqdan qoldik edi. Mana injektor. Injektor. Mana jili 2008, telefon nomer. Bak. Tag'in bir aylantirib ko'rsatayin. Odamlar qiziqib ko'ryotadi. Mashinaga gap yo'q mana. Ishlaridan ko'rsatayin. Mashina tikka ekan. Mana mashinani ishlari. Do'stlar. Ana mashina gap yo'q ekan, просто jiltilay. Тут родной. Родной? Полный родной. Краска родной. Бардык жагы. Chirigan jeri yo'q. Жок. Даже айнектер ham родной. Бардык. Ha. Mana, motor вообще toza turadi. Motorni go'llar mana. Telefon nomerini aytib qo'yay, mana 0706 82 82 90 2008 yil. Ha, buni puli qancha endi? 160. 160 aytilishi, ha? Kim borda endi u? Бар. Ha. Kim bor mana? Do'stlar. Rezinaga qarang, balonlar ham zimda ekan mana turadi. Mashina gap yo'q, просто zo'r ekan. Zvonok qilasizlar mana do'stlar. Tak, bu mashina tortdim. Mana do'stlar, mana yoqda tag'in bir 06 savdo bo'lyapti shekilli. Ko'ryotadi odamlar. O'ta tikka mashina. Odam to'xtab turadi. Qancha ekan? 180. 180? Kami bor dedi. Yili qancha ekan? Yili qancha? Hech? 97? 97. 180. 180. Bo'lishi qancha? Mana do'stlar. Telefon nomeri aytib qo'ysam? 222 238 002. 222 238 238 002. 002 mana. Shu nomerga telefon qilsangizlar bo'ladi. Mana. Mana mashina. 06. Mashina zo'r. Do'stlar, aslida o'zi bugun только Jiguli chiqibdi shekil. Hamma yoq Jiguli. Ha, bu yoqda Matiz ham bor ekan. Hozir shu Matizni ham tortaylik bitta. Matizni bilaraqchi. Mana Matiz. Matiz so'raganda. Tak. Mana Jili 2005, объем 08, bahası 230, telefon nomer turadi. Endi qolgan yerini tortamiz. Orqa jog'i. Rezinalar. Chingurarchi. Avtomat ekan. Avtomat korobka. Mana mashinaning ichi. Bu Matiz kimdan? Kim? O, qancha so'rayapsiz? 230. 230. 230. Aytilishi ekan. 2005 ha? Avtomat коробка. Корейский ekan. Mana telefon nomerida qoldirdik, do'stlar. Mana damir ko'rsatib qo'ying. Matizga qiziqqan ko'pda hozir. Mana 2005. Объем 8. Mana, do'stlar. Так. Mana, do'stlar, endi Nexia'ni tortamiz. Nexia bor ekan. Mana rezinalari законно. Yaxshi. Bir mashinani aylantirib ko'rsatayin. Mashina Nexia juda toza ekan lekin. Mana. Rezinalari. Так, endi mana yoqda mana jilib turadi. Так, год выпуска 2007, 1.6 объем, telefon nomer 774 80 75 88. Aka, buni bir ichini tortsa bo'ladimi? Bir shu Nexia'ga qiziqqan ham ko'pda hozir. Nexia Matiz moda bo'lyapti-ku mana endi. Benzin ekan ham ishni. Mana. Mexanika. Mana mashinaning ichi. Ha, mana puli qancha ekan? 170. 170 aytilishi mana. Kam bor. Mana, do'stlar. Mana shu Nexia mana. Nexia lekin juda toza ekan. O savdo bo'ldimi? 150 ga bergan. Ha, 150 ga 150 ga berilgan jo'q ekan, do'stlar. Ha, do'stlar, Porter ham chiqibdi. Porterni ham tortib chiqaray. Mana Porter. Ancha chiqib. Rezinalarni tortib chiqaray. Ko'rsatay, mana rezinalar ham jang ekan. Porter. Mana. Endi telefon nomer. Buni yutib qo'yasizmi? Ha. Bo'ldi. Hozir. Ha, bu просто sotiladi deb turadi. Assalomu alaykum. Bu 5 kun qilyotadi, syomka qilyapman. Porterda. Ne telefon nomeringizni aytasizmi? Sotilib ketdi. Ha, sotildi u. Qanchaga ketdi? 500. Ha, 500 ketdi. Молодец. Yili qanchanchi yilda? 99. 99. 500. Tutab qo'ysangiz bo'ladi. Rahmat. Молодец, ey. Murabbisin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tinchmi? Nasib qilsin. 500 ga sotilibdi bu Porter. Bu yoqda mana bir Mercedes turadi, do'stlar. Yo'q, sotilibdi. 500 dedi. 500 ketibdi. Mana, do'stlar, Mercedes. Mercedes turadi. Mercedes ham chiqarib, aylantirib tortib. Bunaqa emas. Ha, rezinasi. Rezinasi ham yangi ekan. Bir xil. Mana, do'stlar. Так, sotiladi endi 2000-yil 1.8 объем uchun 79, bahosi 350 ming ekan. Telefon nomer 776 83 18 18. Объем обмен bor. Обмен ham bor ekan, do'stlar. 2000-yilgi. Endi bu ishlarini bir tartib ko'rsatay. Ha. Do'stlar, ichi ham o'ta toza ekan. Mana. Ichi juda toza mashina ekan lekin. Toza saqlangan ekan. Mana. Bu bozor birdaka qildimi? Savdo bo'lgan jo'q ekan. Nima? Orqalarini ko'rsataylikchi. Ishtayverib turadi. Odamlar ko'ryotadi. Baridan qiziqib. Shu suratni telefonga jo'natalasizmi? Keyin sanga shunday emas, только серебристый цвет. Sanga jo'natasan. Yo'q, bu YouTube'ga chiqadi. YouTube'ga chiqadi. Aha. YouTube'ga chiqadi. Так nomer telefonga aytolmaysan-da. Do'stlar, mana bu yoqda daha bir Nexia, toza Nexia turadi. Mana. Nexia 2 ha bu. Nexia 2 ekan. Mana. 2010-yilgi 1.6 объем 78. Договорная deydi. Telefon nomer 778 20 66 00. Ikkinchi nomer 706 20 66 00. Mana do'stlar, bu toza Nexia ekan. Mana rezinalarni ko'rsatgan zimniy turadi. Mana shipopka. Mana rezinalar jang ekan. Mashina lekin просто zing ekan, Nexia 2. O'ta jang ekan. Bir jerida qirilgan, sirilgan, chaqa-chuqa jeri yo'q mana. Zo'r Nexia. Ichini ham ko'rsatamiz salonni. Salonni ham bir tortayin. Опа, bu magnitolni nimalar turadi-ku bu? Uni qarangizlar, Mana ko'rdingizlarmi? Magnitolon. Mana mexanika. Mana orqa joqlari. Bu puli qancha ekan endi? 260 so'radi hozir. 260. Bozor birdeka qildi? Variantlar bor. Variant bor ekan. Обмен degan mana da. Обмен ham bo'laveradi ekan. Mashina lekin zo'r ekan, zing. Просто. Mana do'stlar, davom ko'rsatib. Rezinalar zimni turadi. Shponni. Shu nomerga zvon qilasizlar do'stlar. 5 ta zapas ballonimi? Ha, 5 ta zapas ballonimdan. Ha, 5 ta zapas rezinasi ham bor ekan. Ha, do'stlar, tam bir yaxshi mashin Starex turadi. Mana. Hozir avtobani aylantirib ko'rsatay. Bormadingizmi? Bu joy. Telefon nomeri ishdagi yozilyapti. Hozir so'rayinchi. Ba'zi qancha? Aka bir ishlarini ham bir tortib qo'ying ha. Shuni ham. Mexanikami bu yo? Yo'q, mexanika. Bular mexanika bular. Mana salon. Qaysi kanal? Beshken Loto aka. Bu yili qancha bu? 2001. 2001. Puli qancha? 5100 dollar. 5100. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo 400 ming naqd bo'ldi dandanda men. Hozir qulindi deydi qilyapti. Aha, 400 ming. O orqasi Arqa sidinalar polni bor. Yog'idan eshik yoq narx tomondan tortaymi bo'lsa. Mana shu ichini ham tortib ko'rsatay. Mana shu mashinani ham mana qiziqqanlar ko'p. Ichini tortib qo'ying. Ana do'stlar. Taksi uraman deganlar. Ana. Ana. Ko'rdingizmi? Bu arqa tomoni. Mana bu orqaga eshiklar ochilishi. Mana. Aka telefon nomeringizni aytasizmi? Так, 0779 Aha, 28 aha, 62 aha. 79 Aybek. Ana, shu telefonga zvonok qilasizlar do'stlar. Mayli aka, rahmat. Ana, ana. Endi tag'in qaysi mashinani tortamiz endi? Mana shu yoqda bir Opel Zafira ham turadi. Tak, mana. Marka Opel Zafira, год 2002, объем 1.8, цвет черный, telefon 770 36 98 98. Mana mashinani ko'rsatib chiqayinchi. Mana. Hozir pulini so'raymiz, puli qancha dedi. Mana. Aylantirib ko'rsatsin. Yopiq ekan. Yopiq ekan mana. Ishlarini ko'rsatsin. Bular kimdan bu? Ha, mol bozor ketdi. Ha, qiziqqanlar bo'lsa o'sha bu yoq telefonga zvonok qilasizlar. Niva turadi. Niva, Niva. Trillion, million qilib haydab yurmaysiz. Niva zo'r ekan. Rezinalari mana. Do'stlar. Niva gap yo'q ekan. Ha? Bo'ldi aka, hozir tortasiz. Mana do'stlar, rezinalari mana. Juda tikka Niva ekan. Nivani ko'rsatmoqchi. Mana. Ortqi jag'idan tortaman. Так, endi telefon nomerida so'roqchi. Bunaqa qilingchi, bir ishlarini tortaylik. Ha, do'stlar. Oxirida o'zingni Mashinani ishlari. Ha, bu qancha? Jili qancha? 2008 yil. 2008. Injektor. Injektor. Gidravlika bor. Rul gidrolika? Ha, rul gidrolika ekan. Ha, pul qancha endi uni? 350 so'rayapmiz. 350. Bozor birdeka qildi u jo'q? 320 berdi. 320 ga bergan jo'q. Mana do'stlar. 320 qildi bozor. Mana do'stlar, ortqi jaqlari mana. Salon ichlari. Telefon nomeringni aytasizmi? 0555 Aha. 14 14 33 33 88. 88. WhatsApp'im shuda, связь shuda. Ana do'stlar, shu telefonga zvonok qilasizlar shu nomerga. Mashina lekin toza ekan mana вообще. Bunda chirik yo'q topsa. Действительно, ha, bunda bu mana. Mashina просто zo'r ekan o'zi. Mana do'stlar, dam bir Niva turadi. Bu ikkinchi Niva ekan. Так, telefon nomer. Telefon nomer sotiladi dedi. 708 99 28 55. Tortib chiqasiz bir alantirib. Mana do'stlar. Mana. Rezinasi. Ortqi rezinasi. Mana. Yonidan maykam qilgan yo'q shekilli. Так, bir ichini salonni ko'raylikchi bu. Ichini. Mana salonda qanday zo'r, tinchmi? Mana. O buni yili qancha bu? Ha? 2000. Yili 2000. Mana pres. Puli qancha? 180 180? Puli 180 ekan. Variant degan narsa ham bormi yo'qmi? Variant bor? Ha, variant ham bor ekan. Shu boyagi telefon nomeriga zvonok qilasizlar do'stlar. Ha do'stlar, bu yoqda porterda turadi, o'sha porterda ham tag'in bir bilarchi bu sotiladi. Ha, buni sotiladi ekan mana. Jili 2002-yil, 2,5 объем, 78. Расход telefon 778 76 80 60. Ikkinchisi ishlaysiz ekan telefonda. Mana. Hozir zavodi turadi mana. Rezinasi. Arka rezina kuzov ko'r. Mana kuzov. Kuzovni ko'ringizlar. Mana. Hoppa! Chavandozlar turadi. Ketdi endi u. Assalomu alaykum. Kimdan bu? Porter. Ha, qancha ekan? 500 ming. 500? O jili qanchanchi? 2002. 2002 jili. Aytilish 500 bo'lyapti. Aytilishi 500 ekan do'stlar. Telefon nomer qoldi. Mana shu telefonga zvonok qilasizlar. Tag'in bir mana topib qo'ying. Ha. Mana bu yoqda daha bir porter turadi. Ha, bu qancha ekan bu? 550. Mana do'stlar. Daha bir porter 550. Syomka qilib qo'ying. Mana ishlarini tortsak. Ya buni jili qancha? 2002. 550 2002 ekan. Telefon nomer bormi? Yo'q. Telefon yo'q. Telefonni aytib qo'y. Qo'y, zvonok qilishi mumkin-da. 0778 0778 55 55 54 54 96. Mana shu nomerga zvonok qilasizlar do'stlar. Bu Chuydan kelgan. Mana do'stlar, daha bir zo'r porter turadi mana. Bugun porter ko'p chiqibdi. Mana. Taqsir keng keng bu yoqqa keng bu yoqqa keng. Oldingiz bunaqa. Bu jog'idan ham ko'rsatdi. Tak, telefon nomerini so'rayinchi. Telefon ishtaga jozib olibdir. Qanchanchi yilgi? 2005. Mana salon. Jili 2005 mi? 2005 interkuler. Intercooler dedi. Aa, bahası qancha buni? 780 so'radan. 780 so'rayapsiz, ha? Bozor birdeka qildi? Hozir qilyapti. Qancha qildi endi последний? Variantdan bo'lyapti. Variant? Bo'lyapti. Variant ham bormi? Yo'q, variant. Variant yo'q. Ha, variant yo'q ekan. Porter yangi ekan lekin. Zo'r ekan. Hı. Mana do'stlar. Eshiklar ham mягко ochib yopilgan ekan. Inomarka mashinada. Ha. Xo'p. Молодец. Shu nomerga mana telefon nomer qildi o'sha. Qanday, yaxshi? Zo'r.